Qadrdonlar, sizlar ham shunaqa xilma-xil mazasi zo'r uzumlarni xonadoningizda o'zingiz qo'lingiz bilan uzib yeyishni hammani orzusi bo'lsa kerak bu, a? Xo'p, hammaga assalomu alaykum. Bugun 2025-yil 28 noyabr sanasida biz uzum ko'chatlarini sotuvga qo'yishni boshda 10 xilga yaqin assortiment mahalliy uzumlar va yangi uzumlar turi bizda mavjud. Hop, daladan ko'chirib uylarga olib kelib qo'yishni boshladik. Bemalol keluvchilarga lokatsiyani bu videoda boshida aytib o'tib ketaman. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga qarashli Paxtakor mahallasida turamiz. Marg'ilon Yozyovon trassasi, trassani bo'yida. Qiziquvchilar, keluvchilar bo'lsa, lokatsiyasini tashlab beramiz. Kelib bemalol ko'chatlarda o'zingiz ko'rib, xarid qilib ketishingiz mumkin. Endi, qadrdonlar, bizda yangilik uzumlar, Yevropa uzumlari va o'zimizni mahalliy uzumlarni eng saralari bizda sotuvda ko'chatlari bor. Bularni hozir birma-bir ozgina ozginadan aytib o'tamiz. Uzumimiz, xo'p, bular bu tarafdagilar полный 1 yoshli ko'chatlar. Bahorda qalamchasi ko'chat uchun yerga suqilgan. Buni ham aytib o'tib ketay. Xo'p, ketmon sopi uzumimiz. Buni hamma biladi, bilmaganlar uchun mazasi zo'r uzum. O'zizga yegani xonadoningizga bo'lsa, bemalol olib bog' qilsangiz ham birinchilardan bo'lib sotiladigan uzum turi hisoblanadi. Xo'p, Rizamat ota. Bularda endi ba'zi birlarini rasmi bor, ba'zi birlariniki rasmi, to'g'risi, o'tgan yilgi rasmlarda yitilib ketgan, yo'qolib qolgan, shunaqa nomini yozib qo'yganlarimiz ham bor. Xo'p, Rizamat ota uzumi, buni ham ko'pchilik biladi. Mevasi o'ta qimmat uzum, mahalliy uzumlarda eng qimmat uzumlardan biri hisoblanadi va eng qiziq joyi, uzumlarni ichida eng birinchi pishadigan uzumlardan hisoblanadi Rizamat ota. Xo'p, F1 uzumimiz. Qadrdonlar, F1 uzumimiz, xo'p, ekranga rasmlardan qo'yib o'tib ketaman. Bog'da olingan rasmlari bor, shulardan qo'yib o'tib ketaman. Bu ham F1 Rizamat deyiladi. Rizamat otaga o'xshash bir xil uzum hisoblanadi. Bu faqat kechroq pishadigan, sentyabr oyiga o'tib pishadigan uzum turi hisoblanadi. Mazasi o'ta zo'r va eng qizig'i, bog' qiluvchilar uchun sotuvda mevasini narxi ham qimmat bo'ladi. Xo'p, keyingi uzumimiz Mercedes uzumi. Mercedes uzumi bu ham o'sha aytib o'tganimdek, sal kechroq pishadigan uzum, lekin sotuvga mazasi o'ta zo'r, narxi ham qimmat uzum. Eng qizig'i, bu uzumda xarakteristikasida yovvoyi sifat uzumligini hisobiga boshqa uzumlarga qaraganda kasalliklarga chidamliligi yuqoriroq, sovuqqa chidamliligi ham yuqoriroq. Xo'p, keyingi uzumimiz Sug'diyona uzumi. Sug'diyona kishmish deyiladi bu uzum. Sug'diyonadan ko'pchilik biladi. Bozorlarda sotilayotgan mayizlar ko'pi mana shu Sug'diyona uzumidan bo'ladi, azizlar. Xo'p, keyingi uzumimiz oq дамский polvon sortidan eng zo'ri, sara uzumlardan biri hisoblanadi. Shu bular, bu uzumlar o'rtanga pishadigan uzumlar hisoblanadi, yozda pishadigan и mazasi ham o'ta zo'r. Hattoki boshqa uzumlarga qaraganda oq дамский uzumini ko'pchilik yeganlar biladi. Kommentariyaga yozib ketinglar. Kerak bo'lsa, shunaqangi uzumlar, дамский uzumini shunaqangi joylarda tomoqda olib qoladigan darajada shirasi baland bo'lgan joylarni ham eshitganmiz va ko'rganmiz. Xo'p, keyingi uzumimiz, yangilik uzumlarga o'tishni boshlayapmiz, qadrdonlar. Manikyur finger uzumimiz. Bu uzumni ham ancha ommalashib qoldi, ko'pchilik biladi. Mazasi o'ta zo'r uzum. Hozir mevasi ham bor, aytib bitta olib ko'rsataman. Mana manikyur finger uzumini реальный hozirgi bular, nima desam bo'ladi? Bu yilgi yangi nishona hosillar bular. Shuning uchun voshi o'zi o'ta katta bo'ladi buni. Mana bu rasmdagidaqa 3 kilo mana shunaqa katta katta bo'ladi. Bular hozir просто olib qo'yilgan uzumlar, показ ga ko'rsatgani shunaqa holatda bo'ladi. Rangi, mazasi nihoyatda shirin. Boqsangiz ham bo'ladi, mevasi qimmat sotiladigan yangilik uzumlardan biri hisoblanadi. Xo'p, keyingi uzumimizga o'tamiz. Trenddagi uzumimiz bu Avatar kishmish uzumi hisoblanadi. Urug'siz, kalibr yirik mevani ham serhosil bo'lgan uzumlardan biri hisoblanadi. Bu Avatar uzumi. Buni ko'pchilik bilib bo'ldi. Olib birinchida bog' qilgan odamlar, bu yilgi narxlari bo'ldi. Buni taxminan bir shu 70 ming, 80 ming atrofida bo'ldi. Реально o'zim borib ko'rmadim, lekin 70 ming, 80 ming eng arzoni sotildi deganini ko'p joylarda eshitdim. Xo'p, o'sha Avatarda 1 yoshlik, 2 yoshli ko'chatlarimiz bor. Endi, qadrdonlar, mana shu yerdan bag'i 1 yoshli ko'chatlar. Endi bularda 2 yoshli ko'chatlari ham bizda mavjud. Oq дамский mana. Дамский uzumimizni 2 yoshligi ham bor va F1 Mers ko'chatlarimizni azizlar Hozir ko'rsataman sizlarga. 2 yoshlilari ham bor. Holati xuddi shunaqa bo'ladi. Ko'rinyaptimi? Eng zo'ri 2 yoshli ko'chatlarimizni bular qadrdonlar narigilariga nisbatan 1 yil 2 yil ertaroq mevaga kiradi bu uzumlar. Chunki bular 2 yoshli uzum hisoblanadi. Xo'p, qadrdonlar, yangili uzumlarni eng zo'rlariga kelyapmiz mana. Maya Sersa My Heart degan uzum. Buni ko'pchilik endi bilyapti, endi ommalashayotgan uzum. Mazasi bor-ku, men o'zimda mayda mevasi bor. Hozir mevasini ham ko'rsataman. Mana. Mana shu Maya Sersa mening yuragim degan uzum hisob mana. Uchini ko'ryapsizlarmi? Mana uchi avatardagiga o'xshagan. Hozircha bular yangi hosil aytib o'tganimdek, mana shular shunday kirib, bu rasmdagiga o'xshagan bunaqa yo'li sal kengroq bo'lib qoladi keyinchalik. Hozir bular nishonli hosil, yangi mevalardan hisoblanadi, yangi bog'larning mevasi bu. Xo'p, buni ham 2 yoshli ko'chatlari bizda mavjud. Keyin ozgina ozginadan mana ko'chatlarimizdan qolgandi Halloween va Lamborghini uzumlarimizdan ham ozgina bor, bulardan ko'p emas. Shu uyga kelganlar bo'lsa, bitta ikkitadan bo'lsa ham olgani yetadi. Qadrdonlar, uzum ko'chatlarini eng saralari, eng zo'rlari boqimoqchi bo'lgan dehqonlar, aka ukalarimizga maslahat, o'zimizni mahalliy uzumlarimizni ham zo'rlari, yangili uzumlarni zo'rlari oqtarib yurgan, qidirib yurgan tanishlarimizga mana shu videoni jo'natib qo'yamiz va bitta-bitta mehnatga like bosib, kommentariyaga o'zingizni fikringizni qoldirib ketasiz degan umiddamiz. Biz ko'chatlarni boshladik. Bemalol shu ekrandagi raqamlarga aloqa etsalar, eng qiziq joyini aytaymi? Eng qiziq joyi biz o'zimiz Farg'onadamiz, Qoraqalpog'istongacha dastavka xizmatlarimiz bor. Dastavka xizmatlari pochta orqali yoki mashinalardan, yuk mashinalaridan berib yuboramiz. Ko'chat hajmiga, soniga qarab turib, dastavkalarimiz ham kelishilgan holda pochta orqali jo'natyapmiz. Klientlarimizga ham narxi pochtani xizmat haqqisi unaqa qimmat bo'lmaydi. 30 ming, 40 mingga misol 10-15 ta olayotganlar 50 mingga ham borib bormaydigan shunaqa. Azizlar, o'sha gap, sizlar ham mana shunaqa eng zo'r uzumlarni, eng sara uzumlarni uyingizdan o'zingiz tokdan uzib yeyishni xohlasangiz, mana ko'chatlar assortimentlar 10 xilga yaqin eng zo'r uzumlarni assortimenti bizda mavjud. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xohlasalaring dastavka, xohlasalaring keluvchilarga adresni yana bitta aytib o'tib ketaman. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumaniga qarashli Paxtakor mahallasi, Marg'ilon Yozyovon trassani bo'yida. Keluvchilarga lokatsiyani tashlab beramiz. Salomat bo'linglar.